Mening bir qiziq konsepsiyam bor. Doim o'ziga bo'lgan ishonch va obro' haqida gapirganda shuni aytaman. Mana, kislorodni olaylik. Usiz yashay olmaymiz. 6 daqiqada miya o'ladi. Butun hayotimiz havoga bog'liq. Lekin birortamiz turib, havo borligi uchun rahmat deymizmi? Yo'q. Maksimal darajadagi hurmatsizlik va qadrsizlik formulasi shunday. Sen qanchalik foydali yoki hayot uchun zarur bo'lmagin, agar sening borliging tekin bo'lsa, seni hech kim eslamaydi. Hayotimizda shunday muhim narsalar ko'p, lekin biz faqat pulini to'laydigan narsalarimizni qadrlaymiz. Biz esa odamlarga yanada foydaliroq bo'lish orqali ularning mehrini qozonmoqchi bo'lamiz. Meni qadrlashmayaptimi? Yanada ko'proq yordam beraman. Yanada yaxshiroq bo'laman deb o'ylaymiz. Lekin bu xato. Odamlar faqat qiyinchilik bilan erishgan narsalarni qadrlaydilar.